Azizlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hammanglarga juda ham fayzli xonadon topib qo'ydim. Shotor Rustavelining haykali bor. Haykalda orqasida hozirgi kunda Nirvana degan novostroyka qurilyapti. To'g'risida hali bu yo'llar bor. Bu aynan shunaqa uylarimiz juda ham patolog narx bo'lib ketadi. Shuning uchun bu uyimizni hozir zo'r narxlarda sotib olishingiz mumkin. Xo'p, biz hozir zal qismimizda turimiz 2 xona 54 kvadratdan iborat. Uyimizga bitta o'zinglar kommentariyada baho berib ketasizlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, qaranglar. Suvenirlarimiz, dekorniy narsalarimizni eng chiroyli va sifatlilarini qo'yishgan kattagina televizorlarimiz bor. Mana bular qarang. Hozirgi kunda eng zo'r texnologiyalardan birini shu yerga joylashtirib qo'yishibdi-da. Xo'p, do'stlar, bu yoqda esa mягкий zonamiz bor. Mягкий mebellarimiz bemalol bu ham duxspanli bo'lib, spanli o'rnida foydalansangiz ham bo'ladi. Kartinkalarimiz bor va bu yoqda kattagina oynali zona. Hozircha bu yoqqa 4 talik stol qilishgan, 6 talik qo'ysangiz ham bo'ladi. Va uyimizda remonti hozirgi kunda shunday kirib, mazza qilib, kayfiyatingizni ko'tarib, yoqadigan holatda qilib qo'yishgan va biralarimizni qarang. Voy, oltindanmi deb o'ylaysizda, qoyil. Spanisi bor, ayollarimiz uchun komodlari bor. Bu yoqda esa televizorlarimiz bor va bu tarafimizda shkafimiz joylashgan. Shkafimizning o'rtasiga mana bu suvenirlarni dahshatlarni qo'yib qo'yishibdi. Qani, uyimiz yaxshimi? Yoqiydigan bo'lsa, shu yerda laychani qizartirib qo'yasiz va bu yoqda esa bizni hojatxonamiz va dush qismimiz joylashgan. Qarang, fellari bilan olib kelib qo'yganda mana bu yoqda fenlari ham bor, hurmatli obunachilar. Fenni shunda sochdi-yu, quritib olaverasiz. Do'stlar, bu yoq bizning kirosh qismimiz. Kiroshimizda stroyniy shkaflar ham qilib qo'yilgan. Endi esa oshxona qismimizga kiramiz. Oshxonamizda mana gaz plita, vichka va bu yoqda mana duxovkalari va mana Hoffman stralkalari va xolodilnigimizni bu yoqda sekretli qilib joylashtirib qo'yishgan va bu yoqda o'zining shkaflari ham bor. Mana patologgacha, hurmatli obunachilar. Bu yoqqa esa mana o'tiradigan zona qilib, o'tirib, mana bu yerda o'tirib olib, kofelarni ichib, dam olsangiz ham bo'ladi. Bu yoqqa esa 4 talik, 6 talik stollarni qo'yib foydalanasiz. Uyimizni narxini har doimgidek opisiyaniyada yozib qoldiramiz. Juda ham yaxshi narxda yoki arendaga qo'yib qo'yaman, olib turib arendaga qo'yaman desangiz ham yutqizmaysiz. 1300 dan 1,5 minggacha qo'yib berishimiz mumkin. Sizlarni kutib qolamiz. Muhobila Madrahim bo'ldi. Yana ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar.